Bugün biz sizinle sohbetleşirken mavzumuz muammolar. Hop, havada muammo var. Aytadı kimdir, benim muammoyim pulim yo'qligida, benim muammoyim ishlarim yaxshi emasligida, benim muammoyim kim bilandir munosabatlarim yaxshi emas, turmush o'rtog'im bilan, sevgan insonim bilan munosabatlarim yaxshi emas. Muammolar. Va kimnidir sog'ligida muammosi bor. Hop. Bilasizmi, miyani shunaqa funksiyasi bor. Sizda manda muammo bor degan vaqtingizda miya shuni shunday qabul qiladiki, yechimi yo'q bir vaziyatni ko'radi miya. Agarda siz har qanday muammoni masalaga ko'chirsangiz va siz uni yechimini topasiz. Masala bilan muammoni farqi nimada? Mani pulim yo'q, bu manda muammo. Men chet elga sayohatga chiqishni xohlayman, ammo chiqa olmayman. Nima uchun? Chunki bu muammo pulim yo'q. Munosabatlarda kelishmovchilik bor, turmush o'rtog'im bilan 20 yildan buyon yoki 100 yildan buyon kelishmayman. Manda shu muammo. Siz har doim muammo so'zini og'zingizga olgan vaqtingizda siz har bir sizda bor hozirgi muammolarning yechimini topa olmaysiz. Muammoni masalaga ko'chirsangiz, har qanday muammoning yechimini topishingiz mumkin. Muammoni masalaga ko'chirish qanaqa? Savollar beriladi muammolar bo'lgan vaqt. Manda muammo bor edi, mana pulim yo'q edi. Men endi pulim bo'lishi uchun nima qilishim kerak? Agar yodingizda bo'lsa, yoshlik vaqtingizda matematika fanidan masala berardi. Ravshanda bor edi 8 ta olma, 8 ta olmani 4 tasini Nigoraga berdi, yana 2 tasini Rustamga berdi va Ravshanda nechta olma qoldi? Masala xuddi shunday. Masala yechimi bor vaziyat bu masala. Muammo hech qanaqangi yechim yo'q, hech qanaqangi yechim talab qilinmaydi va bu insonni tushkunlikka tushiradi. Siz o'ylashingiz kerak, sizdagi har qanday muammolarni siz masalaga ko'chiring. Ha, to'g'ri. Masalaga ko'chirish qanaqa bo'ladi? Ha, to'g'ri, menda muammo bor. Muammoimni qanday qilib yechishim mumkin? Muammoni masalaga ko'chirish uchun inson mas'uliyatni bo'yniga olishi kerak. Mas'uliyatni bo'yniga olay olishi kerak. Agarda siz mas'uliyatni bo'yningizga ola olmasangiz, hech qaysi muammolaringizning yechimini topa olmaysiz. To'g'ri, mana farzandlarim tarbiyasiz. Endi men ularni tarbiyali bo'lishi uchun nima qilishim kerak? Masalaga ko'chdi. Bolalarimni tarbiyasizligi bu muammo. Tarbiyasizligini tan olib turib, endi nima qilishim kerakligi bu masala. Tushunarlimi? Demak, pulim yo'q, bu muammo. Pulim bo'lishi uchun nima qilishim kerak? Bu masala. Sayohatga chiqishni xohlayman. Bu xohishim. Sayohatga chiqa olmayman, chunki pulim yo'q. Bu muammo. Sayohatga chiqishim uchun nima qilishim kerak? Masala. Ko'rdingizmi? Har qanday muammoni masalaga ko'chirib olsangiz, sizda psixosomatik kasalliklar bo'lmaydi. Psixosomatik kasalliklar, ya'ni inson ruhiy holati natijasida psixologiyasiga ta'sir qiladi. Venalik mashhur psixanalitik Sigmund Freud shunaqa bir fikrlarni aytadi. Bizni hayotimizda muammolar bo'lishining sababi biz ong ostimizga ko'plab musorlarni, axlatlarni olishimiz, har bir vaziyatni o'ylab o'tirmasdan qabul qilishimizda deb fikrni bildirgan va u fikrlarida katta jon va asos bo'lgan. Shuning uchun siz muammo deb qaralgan har bir vaziyatingiz sizga og'riq beradi, sizga azob beradi, sizni qiynaydi. Agarda masalani yechimini masala deb ko'chirayotgan bo'lsangiz, siz uni yechimini ko'rayotgan bo'lsangiz, bu sizga ko'plab yaxshi narsalarni beradi. Xo'p, vaziyatga qaytamiz. Mani farzandim tarbiyasiz, bu muammo. Uni tarbiyali bo'lish uchun nima qilishim kerak? Bu masala. Va sizda javoblar, variantlari bo'ladi. Yaxshi o'qituvchi topishim kerak. Psixologga murojaat qilishim kerak, misol uchun. Yana nimalardir qilishim kerak. Mani turmush o'rtog'im bilan muammoyim bor 10 yildan buyon. Kelishmaymiz. Bu muammoni 10 yildan buyon ko'nikib yashadim. Endi men buni masalaga ko'chiraman. Men turmush o'rtog'im bilan bo'layotgan muammoyimning yechimini o'zimda deb bilaman va bu masalani faqatgina men yechaman. Men o'zgarishim uchun men nima qilishim kerak? Turmush o'rtog'ingiz yomon bo'lsa ham, boshqa narsa bo'lsa ham, siz muammoni masalaga ko'chira oling. Erkak kishi ham puli yo'qligi bu muammo bo'layotgan bo'lsa, uni masalaga ko'chirsa yechimini topadi. Bunga bir misol keltiraman. Ko'plab seminarlarda men shunaqa savol beraman. Aytamanki, siz sayohatga chiqishni xohlaysiz. To'g'rimi? Ha, xohlayman, to'g'ri. Lekin chiqa olmayman, chunki meni pulim yo'q deb aytishadi. Men shunda aytaman, har kuni 25 ming so'mdan siz yo'q deb tashlay olasizmi chetga?
Albatta tashlay olaman. Bemalol tashlashim mumkin. Qarang, muammo bordi. Biz sayohatga chiqa olmasligimiz bu muammo. Masalaga ko'chiramiz. Men qayerga sayohatga chiqishni xohlagan bo'lardim? Masalan, Egiptga, Misrga. Xo'p, Misrda o'rtacha narxi kelib chiqadi. Misrga borib yaxshi dam olish 1400 AQSh dollari. 1400 AQSh dollari. Demak, men har kuni 25 ming so'm yo'q deb tashlayotgan bo'lsam, kuniga 2 dollar to'g'ri keladi. Demak, bir yilda qancha bo'ladi? 700 30 dollar bo'ladi. 2 yilda 1460 dollar bo'ladi. 1460 dollar plus bo'lganidan so'ng sizni fikrlashingiz, sizni qarashingiz o'zgaradi. Sizni munosabatingiz o'zgaradi. Va siz sayohatga borib kelganingizdan so'ng sizni miyangiz, sizni shaxsiyatingiz, sizni qarashlaringiz yana bir bora o'sadi. Ya'ni qarash o'zgaradi, fikrlash o'zgaradi, dunyo qarashingiz o'zgaradi, munosabatlaringiz o'zgaradi. Va har qanday muammoni masalaga ko'chirishimiz hayotimizda yengillik bo'lishi, qanaqadir bir ruhiy quvvat bo'lishi, motivatsiyamiz bo'lishiga olib keladi. Agarda sizda muammolar ko'p bo'layotgan bo'lsa, uni o'tirib yozing, muammoni masalaga ko'chiring va masalaga ko'chgan har qanday muammolarning yechimlarini o'zingiz ko'rib chiqing. Qanaqa muammo bo'lishidan qat'i nazar, masalaga ko'chira oldingizmi, yechimini topa olasiz. Kuzatuvchilarimizdan iltimos qilardik, bor imkoniyatingizni, bor investitsiyani o'zingizga kiriting. O'zingiz bilim oling, o'zingizni qarashlaringiz o'zgarsin. Zero, ana shundagina sizda hayotingiz yaxshi bo'ladi. Mas'uliyatni bo'yningizga ola olishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, agar bergan ma'lumotlarimiz foydali bo'lsa, muammoni masalaga ko'chira olishni o'rgangan bo'lsangiz, biz nihoyatda xursand bo'lamiz. Sizdan bor yo'q ikkita iltimosim bor. Birinchi iltimosim, videoni ko'rish kerak bo'lgan yaqin tanishingizga yuboring. Kamida 3-tasiga va izohlarda bu videodan olgan xulosalaringizni yozib qoldiring, bu biz uchun juda muhim. Sog' va salomat bo'ling va bir narsani unutmangki, siz eng yaxshilarga loyiqsiz.